O'rdak yozning oxirlariga kelib, Umanor fermasida ro'y bergan voqea atrofdagi fermalarga tarqaldi. Snowball bilan Napoleon boshqa fermadagi hayvonlarni o'zlariga qo'shilishga unday boshlashdi. Boshqa fermalarda yashayotgan hayvonlarga qo'zg'olonning dasturi va uni amalga oshirishning o'ziga xos yo'llarini o'rgatish uchun kaptarlar uchirildi. Ayniqsa, Angliya hayvonlariy qo'shig'ini o'rgatish kaptarlarining asosiy maqsadi bo'lishi kerakligi obdan uqtirildi. Fermadan quvib yuborilgan Mister Jones esa ko'p vaqtini Wellingtondagi Qizil sher pivoxonasida o'tkazayotgan edi. Pivoxo'rlarga o'z fermasidan o'zining hayvonlari quvib yuborganliklari haqida alam bilan gapirardi. Vahshiylashib ketgan hayvonlarning adolatsizliklari haqida tinimsiz so'zlardi. Pivoxonaga yig'ilgan dehqonlarning ayrimlarini unga rahmi kelardi. Lekin ular Mister Jonsga yordam berishni o'ylashmasdi ham, ba'zi pivoxo'rlar esa Mister Jonsning fojiasidan foyda izlashardi. Hayvon fermasining yaqinida Foxwood deb nomlangan ferma joylashgan edi. Ferma egasi Pilkington nihoyatda mas'uliyatsiz va uning ustiga landovur odam bo'lib, fermadagi ishlarga e'tiborsizlik bilan qarardi. Atrofidagi fermerlar bilan kelisha olmasdi. Mister Jonsni haydab yuborgan hayvonlar bilan ham munosabati yomon edi. Ko'p vaqtini asosan baliq ovlash bilan o'tkazardi. Ov qilishni juda yaxshi ko'rardi. Yilning 4 fasliga xos ov mashg'ulotlari bilan shug'ullanish uning doimiy ishi edi. Natijada kattagina maydonni egallagan ferma qarovsiz holatga kelgandi. Fermaning bog'lari va mevazorlari chakalazorlarga aylanib ketgandi. Yaylovlar yangilanmasdi. Yaylovlar atrofidagi to'siqlar buzilgandi. Umuman aytganda, qarovsiz qoldirilgan fermaning ahvoli xarob edi. Hayvon fermasi yaqinidagi fermalardan yana biri yer maydoni kichikroq bo'lgan Pinchfield fermasi bo'lib, uning holati yaxshigina edi. Ferma egasi Fredrik uddaburoniga qattiq qo'ligi bilan nom chiqargandi. Sud jarayonlarida hamisha yutib chiqishi bilan mashhur edi. Savdo ishlarida ham usta o'zi bilan muomala qiluvchi sherigini qat'iy fikrga egaligi va dadaligi bilan lol qoldirardi. Pilkington Fredrik bilan hatto umumiy manfaatlari yo'lida ham kelisha olmasdi. Ular doimo qattiq janjallashib yurishardi. Lekin har ikkalari ham hayvon fermasida ro'y bergan voqeadan juda qo'rqishardi. Fermalardagi hayvonlarning xabardor bo'lib qolishlarini aslo istashmasdi. Shuning uchun ham har ikkalari yuz bergan voqea haqida hayvonlarning xabar topishlarini va muhokama qilishlarini qattiq nazorat ostiga olishgan edi. Fermani hayvonlar boshqara olishlariga Fredrik ham, Pilkington ham shubha bilan qarardi. Hammasi 2 haftadan keyin tugaydi. Buzoqning yugurgani somonxonagacha deyishardi. Ular hayvon fermasi degan nomga toqat qilolmasdilar. U ferma haqida gap ketgan paytlarida hanuzgacha Manor ferma deb atashardi. Manor fermada hayvonlar bir-birlari bilan urushmoqdalar, ular orasida ocharchilik boshlangan degan xabarlarni tarqatishardi. Lekin vaqt o'tgan sari hayvonlarni buma ma'lumotlarga ishonishga majbur qilishlari befoyda ekanligini sezib qolishardi. Shuning uchun hayvonlar orasida avj olayotgan voqealar, yangi hayvonlarning hayvonxo'r va odamxo'rligi, bir-birlariga qizdirilgan taqa bilan azob berayotganlari, ayollarni esa o'rtada ekanligi haqidagi xabarlarni tarqatisha boshlashdi. Odamlar hayvonlar qo'zg'olonining tabiati qonunlariga zidligini ta'kidlashardi. Hayvonlar esa bu xabarlarga ishonishmasdi. Odamlarni quvib yuborib, ularning ishlarini o'zlari bajarayotgan hayvonlar va hayvon fermasida ro'y berayotgan voqealar haqidagi soxta xabarlar ovozasi tezlik bilan atrof fermalardagi hayvonlar orasida yoyilib borardi. Yil bo'yi qo'zg'olonlar sharpasi fermalar bo'ylab kezib yurdi. O'rga o'rgangan buqalar yovvoylashdi. Qo'ylar esa to'siqlarni buzishardi. Sigirlar baqirlarini tepishlardi. Otlar panjaralar ustidan sakrab o'tishdan bosh tortishib, to'siqlar oldida to'xtashib, hurpayib olishar va ustlariga minib olgan odamlarni irg'itib yuborishardi. Angliya hayvonlari shitob bilan yashin tezligida boshqa fermadagi hayvonlar orasida tarqalib borardi. Insonlar ashularni eshitganlarida toqat qila olmasdilar. Tepa sochlari tikka bo'lib ketardi. Qo'shiqning bemaza ekanligi, so'zlari o'rinsiz ishlatilganligini isbotlashga harakat qilishardi.
Axlatga yerg'atib yuboriladigan mazavaga o'xshagan ashulani qanday qilib hayvonlar maroq bilan kuylashayotganlarga aqllari bovar qilmayotganligi haqida kuyunishib gapirishardi. Agar fermadagi hayvonlar aytishayotganini sezib qolishadigan bo'lsa, darhol to'xtatishib, ayovsiz kaltaklashardi. Lekin hayvonlar orasida tezlik bilan yoyilib borayotgan ashulani ham to'xtatishning iloji yo'q edi. Qushlar to'siqlar ustida hushtak chalib cho'g'irlashardi. Kaptarlar qayrag'och daraxtlarining ustiga qo'nib olib huv-huvlashardi. Hatto temirchilik ustaxonasidagi tovushlar va cherkovning qo'ng'iroqlarining tovushlari ham qo'shiq ohangiga moslashtirilgan edi. Odamlar hayvonlarni sehrlab olgan bu qo'shiqni eshitganlarida ertangi kunlari haqida bashorat qilinayotgandek qo'rqib kechardi. Oktyabr oyining boshlari edi. Hayvonlar Makka jo'xori poylarini o'rib, bir joyga to'plab, navlarga ajratayotgan edilar. Kaptarlar guruhi hayvon fermasi hovlisiga uchib kelib, bezovtalik bilan yerga qo'ndilar. Ular Jons va uning xizmatkorlari Foxwood va Pinchhill fermasida ishlovchi 6 odam hayvon fermasining 5 ga bo'lingan temir panjarali darvozasiga kelib tutashuvchi arava yo'lidan kelayotganliklari haqidagi xabarni keltirgandilar. Odamlarning oldida qo'lidagi miltiqni mahkam ushlab, shaxtam va dadil qadamlar bilan Jons kelayotgandi. Boshqa odamlarning qo'llarida esa tayoqlari bor edi. Ular hayvon fermasidagi qo'zg'olonni bostirish uchun kelayotganliklarini hayvonlar bilishardi. Lekin bu kutilmagan voqea edi. Ular mudofaaga tayyorlanishga majbur bo'ldilar. Fermadagi uylarning biridan Yuliy Sezar o'z qo'shinlarini qanday boshqarganligi haqidagi kitobni topib olib, mutolaa qilgan Snowball ferma mudofaasining rahbari edi. U shtab bilan harakat qila boshladi. Tatiy va keskin buyruqlar berdi. Bir necha daqiqalar ichida hayvonlar o'z o'rinlarini egalladilar. Odamlar fermaga yaqinlashib qolganlarida Snowball birinchi hujumni boshladi. Hamma kaptarlar, jami 35 ta kaptar bor edi. Odamlar ustidan uchib, axlatlarini to'ta boshladi. Odamlar o'zlarini himoya qilish uchun qo'llarini boshlariga soyabon qildilar. Shu payt to'siqlar orqasida yashirinib yotgan g'ozlar tezlik bilan chiqib, ularning boldirlarini cho'qiy boshladi. Bu Snowball tomonidan qo'llangan yengil harbiy usul edi. Odamlar tayoqlari bilan g'ozlarni haydashdi. Snowball ikkinchi hujumni boshladi. Muriel, Benyamin va hamma qo'ylar odamlarning yo'llarini to'sib, boshlari va shoxlari bilan suzishdi. Benyamin odamlar atrofida aylanib, kichik tuyoqchalari bilan odamlarning duch kelgan joyiga tepardi. Odamlar ham bo'sh kelishmasdi. Hayvonlarni tayoqlari bilan urib, nahl qoqilgan etiklar bilan tepardilar. Hayvonlar Snowballning chekinish belgisini bildiruvchi chiyillagan tovushni eshitishlari bilanoq hayvonlar ferma ichkarisiga orqalari bilan qaytdilar. Odamlar g'alaba sho'ridan mast bo'lib, baqirib yuborishdi va tartibsiz ravishda hayvonlar orqasidan quva boshladilar. Snowball kutgan voqea yuz berayotgan edi. Odamlar ferma ichkarisiga olib kiruvchi darvoza oldiga yetay deganlarida pistirmada turgan 3 ot, 3 sigir va cho'chqalardan boshqa hamma hayvonlar ularning orqa tomonida paydo bo'ldilar. Snowball hujum qilishga ishora berdi. Chekinayotgan hayvonlar birdaniga orqaga qaytdilar. Bir zumda hayvonlar odamlarni orqa va old tomonidan o'rab olishdi va darhol hujum boshlashdi. Snowballning o'zi esa Jonsning ustiga bostirib kela boshladi. Jons miltigini Snowballga to'g'rilab turib o'tdi. Snowballning orqasini yalab o'tib, qonli iz qoldirdi. Uning orqasidagi qo'y ag'darilib ketdi. Vazni 95 kilogramm bo'lgan Snowball zarb bilan kelib Jonsni tepib yubordi. Uyilib yotgan axlat ustiga uchib tushdi. Miltig'i qo'lidan chiqib, o'zidan nariroqqa otilib ketdi. Oyoqlarini osmonga ko'tarib turib, bokserning bor ovozi bilan kishnashi juda dahshatli edi. U musullariga bor kuchini to'plab turib, taqa qoqilgan bahaybat tuyoqlari bilan odamlarga hamla qilardi. Uning birinchi zarbasi Foxwood fermasida xizmat qiluvchi otboqarning boshiga tushdi. Otboqar ko'lmak suvga chalqanchasiga ag'darilib, nafasi ichiga tushib ketdi. Buni ko'rib turgan boshqa odamlarning yuragi orqasiga tortib ketdi va tayoqlarini qo'llaridan irg'itib yuborib, orqa oldilariga qaramay qochishdi. Ular qo'rquvdan o'zlarini yo'qotib, darddaxt titrardilar. Hayvonlar qochayotgan odamlarni ta'qib qilardilar. Har bir hayvon o'z holicha odamlardan qasos olishardi.
shoxiy hayvonlar suzar, tepar, tishlar va odamlarni tuyoqlari ostiga olib ezg'ilardilar. Shoxlari esa odamlar tanasining ichiga botib kirardi. Hattoki tomda o'tirgan mushukfam bir odam ustiga to'satdan sakradi va o'tkir tirnoqlarini uning bo'yniga botirdi. Odam baqirib yubordi. Odamlar hayvon fermasi hovlisidan qochib, katta yo'lga chiqib, sharmandalarcha chekinib borardilar. G'ozlar galasi esa ularga yetib olib, g'ag'alashib oyoqlarini cho'qiy boshlashdi. Odamlar jon jahdlari bilan qochishdi. Mokser ferma hovlisidagi iflos ko'lmak suv ichida yotgan oshxona xizmatchisining tanasini qimirlatib ko'rdi. Tirikligini bildiruvchi biror nishon ko'rinmadi. Oyoqlari jonsiz edi. O'lmasligi kerak edi, dedi. Bokser alam bilan tuyoqlarim ostiga qachon taqa qoqilganini unutib ham qo'ydim. Hissiyotga berilmang, dedi. Snowball o'rtoqlarcha uning yelkasiga qo'lini qo'yib, uning yarasi hanuzgacha ochil edi. Qon chakillab tomib turardi. Urushdi deb davom etdi Snowball. U qurbonsiz bo'lmaydi. Ko'pincha urushning o'qiga yaxshi hayvonlar duch kelishadi. Men esa o'limni, hattoki odamlar o'limini ham xohlamayman. Shu payt hayvonlar orasidan qaysi biridir Molly qayerda? U yo'q-ku, deb so'radi. Haqiqatdan ham ular orasida Molly ko'rinmasdi. Odamlar Mollyni yarador qilganliklari yoki uni o'zlari bilan asir tushirib olib ketganliklari haqidagi vahimali o'ylar hayvonlarni bezovta qilardi. Mollyni qidira boshladilar. Uni otxonadagi so'pi ustiga o'rnatilgan oxur ichidagi pichan orasiga boshlarini suqib olgan holda topdilar. Miltiq tovushlaridan vahimaga tushgan Molly otxona ichiga qochib kirib yashirinib olgan edi. Hayvonlar Mollyni topib, ferma hovlisiga qaytganida ko'lmak ichida yotgan oshxona xizmatchisi yo'q bo'lib qolgan edi. Hushiga kelib qochib ketgan edi. Hayvonlar yovvoyi ehtiros ichida bir-birlariga so'z bermay jang payti ko'rsatgan qahramonliklari haqida shovqin solib gapira boshlashdi. So'ngra qo'lga kiritilgan g'alabani nishonlash tantanalarini boshladilar. Ferma hovlisidagi bayroqni baland ko'tarishdi. Angliya hayvonlari qo'shig'ini bir necha marotaba takrorladilar. So'ngra jang payti o'q tegib, shahid bo'lgan qo'yni ko'mish marosimini o'tkazishdi. Marosimda Snowball qisqagina nutq so'zladi. Hayvon fermasini saqlab qolishimiz uchun jonimizni ham fido qilishga tayyor turishimiz kerak, deb nutqini tugatdi. Qo'yning qahramonligi boshqa hayvonlar uchun ibrat bo'lishi kerakligini ta'kidladi. Qo'yning jangda shahid bo'lish sabablariga alohida urg'u berdi. Qo'y dafn etilgan qabr boshiga buta ekishdi. Keyingi kun o'tkazilgan majlisda hayvonlar bir ovozdan qahramon hayvon harbiy ordenini ta'sis etish haqidagi qarorni tasdiqlashdi. Snowball bilan Bokser bu ordenning dastlabki laureatlari bo'lishdi. Bronzadan qilingan bu orden Mister Jones hukmronligi vaqtida yakshanba va bayram kunlari otlarini bezatish uchun ishlatilardi. Hayvonlar uni omborxonadan topgan dedilar. Jangda halok bo'lgan qo'yga esa o'limidan so'ng 11 darajali qahramon hayvoni ordenini berishdi. Bo'lib o'tgan jangni abadiylashtirish ustida ham ko'p tortishishdi. Nihoyat molxonani jangi deb nomlashga qaror berishdi. Jang bo'lib o'tgan ferma hovlisi yaqinida molxona joylashgan edi. Hayvonlar Mister Jonesning miltig'ini loy ichidan topib olishdi. Fermada miltiq o'qlari saqlanishini bilishardi. Uni qidirib topdilar. Miltiqni bayroq o'rnatilgan yog'och tagiga o'rnatishga qaror qilindi. Miltiq yil davomida 2 marta otiladigan bo'ldi. Birinchi marotaba molxona jangining yilligini nishonlash maqsadida oktyabr oyining 12-kunida, ikkinchi marotaba esa qo'zg'alon g'alabasini bayram qilish sharafiga yilning eng uzun kunida osmonga qarata o'q uziladigan bo'ldi.